Jicha kech olib ketdikmi deyman-da. Mana sunnaying qulog'imga tegyapti. Yana keldik. Keldik, tush. To'y boshiga qarab cholamiz. E, menga qarang, kamesini keldimi? Ha, mana kelishdi mana. Onangni kech qolib ketdik-da. Tez tez tiq, ketdik. Kirvokani baqir qilib, unda qizdirib berlar, esib tashlay. Kelinglar, kelinglar. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qo'shnikida pataxalik bo'lib qoluvdi. O'shanga kelinni karnisonni olib chiqib keta olasizlar. Bo'l, bo'l, bo'l. Baxtli bo'linglar, aka, sog' bo'ling. Kerak emas, kerak emas karnisoni, kerak emas. Ya, X chal deyapti, X ko'p. Chalma, nima Endi nima deyapti? Nishini yeysan? A, yakka qilib chol deyapti. Ye, jicha noto'g'ri tushundik shekilli. Big'illatgani kelyapti. Urgani kelyapti, qochdik. Qoch. Mahallamiz o'ta go'zal, a, Lutfi. Judayam, judayam. Ye, onangni emgir. Uni bizni urgan kuyov bolami? Ye, biz uromidi? Qo'yaqsin chiqara. Big'illatamiz, yurchi. Sen bizni urvordingmi o'rtoqlaring bilan? Bizni mahallada nima qilyapsan? Kimsizlar o'zi? E, o'zim. Men tanimayapsan. Men mahallani bratan lo'g'asi bo'lim. Opa, lo'g'a lo'g'a lo'g'a, делает неплохо. O, mana shu. Oshnamni taniyapsanmi? Varata mo'ylov. Bir urama, U onangni emgir. Voy dod. Mo'yloving teskari qilib qo'yaman. Ye, menga shabada deyapti. Ye, ye, ye. Lutfulla sen gaplashadigan ekanda. Assalomu alaykum jigarlar. Ulug' ayyom kunida nima qilamiz? Urushib, e? Mana ko'rib turibman, mashinada yurar ekansizlar, baloni lis ekan. Sizlarga 4 dona barsh shinalarni olib kelganman. Buni taqasizlar, kemada ketganda yumshoq ketasizlar. Jahon standartlariga bemalol big'illatib javob beraveradi. Mana, olinglar. Ye, quyoqlar qara. Ye, sizlarni ko'rib, balonlar ham yurib ketyapti, mehmonlar.